Barchaga assalomu alaykum. Hozir sizni kuzatish qobiliyatingizni sinab ko'ramiz. Ushbu test 3 darajadan iborat va har bir keyingisi avvalgisidan ko'ra qiyinroq. Qalam va qog'ozni oling. Bularning barchasini topish uchun yozish kerak bo'ladi. Har bir topgan to'g'ri javob uchun sizga 1 ball beriladi. Natijalaringizni esa videoning oxirida kommentariyada yozib qoldiring. Biz keyingi videomizda eng yaxshi natijalarni e'lon qilamiz. Demak, boshladik. Qaysi mushuk qolganlaridan farq qiladi? To'g'ri, bu mushuk boshqa mushukchalardan farqli o'laroq, bu mushuk aslida g'azablangan. Ikkinchi savol. Barcha O harflar orasidan C harfini topishingiz kerak bo'ladi. Mana u tasvirning pastki qismida yashiringan. 3-chi savol. Bitta maymun boshqacha, ammo qaysi biri? Bu maymun quloqlarini ushlab turibdi. 4-chi savol. Ushbu rasmda nimadir noto'g'ri, lekin aniq nima? Ayolning aksi noto'g'ri. 5-chi savol. Yana bu rasmda nima noto'g'ri? Ko'cha tun bo'lganga o'xshaydi, ammo osmon kunduz kabi yorug'. 6-chi savol. Va bu domino haqida nima deyish mumkin? Bu sizga yaxshi ko'rinyaptimi? Dominoning har bir tomonida maksimal 6 ta nuqta bo'lishi kerak. 7-chi savol. Bu rasmda g'alati narsa bor. Siz buni aniqlay olasizmi? Chapdagi sariq mashina o'ng tomondagi rulga ega va uni boshqaradigan hech kim yo'q. 8-chi savol. Qaysi biri boshqacha? Ha, bu mushuk boshqalarga qaraganda ancha qayg'uli ko'rinadi. 9-chi savol. Bu yerda g'alati narsani sezdingizmi? Ehtiyot bo'ling. Siz kirlarni idish yuvish mashinasiga solmoqdasiz. Men bu rasmda nimadir noto'g'ri ekanligini his qilmoqdaman. Lekin nima? Itni kim qo'yib yubordi? Ishonamanki, it u yerda bo'lmasligi kerak. 11-chi savol. Qaysi rasm boshqacha? Bu sigirlar orasida ot yashiringan. 12-chi savol. Ushbu rasmda g'alati narsa ko'ryapsizmi? Bu qaroqchi samolyotdami? 13-chi savol. Bu rasmda nimadir noto'g'ri, lekin nima? Mashinaning tutuni old tomonda bo'lmasligi kerak. 14-chi savol. Va bu rasmda nima noto'g'ri ekanligini aniqlay olasizmi? Tashqarida yozmi yoki qishmi? Men tushuna olmayapman. 15-chi savol. Qaysi pomidor qolganlaridan farq qiladi?
Ooo, mana bu. 16. savol. Bu rasm mutlaqo normal ko'rinyaptimi? Yaxshi ko'rib chiqing-chi. Bu mushukning zoti qanday ekan-a? Buning ikkita dumi bor ekan. Endi navbat ikkinchi bosqichga o'ylash kerak. 17. savol. Bu rasmda bir narsa noto'g'ri. Bu nima? Devordagi soat juda g'alati. 18. savol. Qaysi tabassumli yurak boshqacha? Bu boshqalardan ham baxtliroq ko'rinyapti. 19. savol. Bu rasm haqida nima deyish mumkin? Bu yerda nima noto'g'ri ekanligini tushuna oldingizmi? Osmonda ikkita oy bor. Balki bu bizning sayyoramiz emasdir. 20. savol. Bitta avokado boshqalaridan qandaydir farq qiladi, lekin qaysi biri? To'g'ri, bu juda yoqimli. 21. savol. Albatta bu rasm yetarlicha normal ko'rinadi. Yo'q, devorga osilgan kalendarga qarang. 22. savol. Siz g'alati cho'chqani payqadingizmi? Bu o'rtadagi cho'chqa, u dumini yo'qotganga o'xshaydi. 23. savol. Ushbu rasmda nima noto'g'ri ekanligini qanchalik tez topa olasiz? Svetoforlar juda g'alati. Qizil rang pastda va yashil esa tepada turibdi. 24. savol. Bu rasmda bitta noto'g'ri tafsilot bor. Xo'sh, bu nima? To'p savatdan kattaroq. O'yinchilar qanchalik harakat qilishmasin, bu mos kelmayapti. 25. savol. Qaysi chashkadagi kofe g'alati? O, tushundim. Bu 3ta kofe donasidan iborat. 26. savol. Bu rasmda sizga biron narsa g'alati tuyulmayaptimi? Qizil va binafsha rangli poyezdlar bir-biriga qarab harakatlanmoqda. To'qnashuv sodir bo'lishi mumkin. 27. savol. Bitta fil boshqalardan farq qiladi. Qaysi biri? O, mana bunisi tishsiz ekan. Rasmning tepasida. 28. savol. Bu rasmda nimadir noto'g'ri, lekin aniq nima? Qizning qo'liga qarang. U monitordan chiqib ketmoqda. 29. savol. Qaysi velosiped aslida velosiped emas? Ha, bu mototsikl. 30. savol. Ikki mehnatkash yigit, juda ko'p turli xil asboblar. Bu yerda nima noto'g'ri bo'lishi mumkin? Diqqat bilan qarang. Boshqa vositalar qatorida qoshiq ham bor. Qo'sh, nega ularga bu kerak? 31. savol. Ushbu rasmda g'alati qanaqa narsani payqadingiz?
9'da vilka va pichoq o'rniga 2ta vilka bor. 32-savol. Qaysi olma boshqacharoq? Qarang, bu olmaning bargi yo'q ekan. Va biz 3-darajaga o'tamiz. O'ta qiyin. 33-savol. Bitta it qolganlardan farq qiladi. Qaysi biri? Bu bechora hayvonning burni yo'q ekan. 34-savol. Qaysi rasm boshqacha? Voy, men buni topdim. Boshqacha rangdagi eshik. Siz ham topa oldingizmi? Komentarda yozing. 35-savol. Bu pandalar orasidan kuchukchani payqadingizmi? Oo, mana u. Ammo uni topish oson ish emas edi. 36-savol. Qaysi sichqoncha farq qiladi? Oho, bu tobora qiyinlashmoqda. 37-savol. Boshqacha gulni topa olasizmi? Agar sizga ko'proq vaqt kerak bo'lsa, videoni to'xtatib topishingiz mumkin. Bu o'ng pastki burchakda joylashgan. Unda yana bitta pushti gulbar bor. 38-savol. Qaysi krossovka g'alati? Oo, tushunaman. Unda ozgina qizil dog' yo'q. 39-savolga ham yetib keldik. Bu rasmda nima noto'g'ri? Agar quyosh chap tomonda bo'lsa, soyalar bu tarzda tusha olmaydi. 40-savol. Qaysi boshqalardan farq qiladi? Bu o'ng pastki burchakda joylashgan. Unda qolganlariga qaraganda ko'proq don bor. 41-savol. Bu rasmda juda noto'g'ri narsa bor. Xo'sh, bu nima ekanligini topa olasizmi? Bu ayolga qarang. Uning 3ta qo'li bor ekan. 42-savol. Bu qaylar orasidan o'ni topa olasizmi? Mana, deyarli markazda. 43-savol. Bu 8larning orasida 3 yashiringan. Siz buni aniqlay olasizmi? Men esa topdim. Sizchi? 44-savol. Ishoning yoki ishonmang, lekin bu mushuklar orasida bitta quyon bor. U qayerda? Uning uzun quloqlari va tishlari quyonni bildiradi. 45-savol. Qaysi tabassum boshqalardan farq qiladi? Aha, buning burni yo'qolganga o'xshaydi. 46-savol. Siz g'alati budulnikni topa olasizmi? Ajoyib. Men ulardan birining 2 qo'li borligini payqadim. Xo'sh, sizchi? 47-savol. Boyqush aslida mushuk. Oh, kulrang gaga o'rniga uning burni va og'zi bor ekan. 48-savol. Qaysi qulupnay boshqalardan farq qilishini aniqlay olasizmi? Oo, mana u. Xullas, rostini aytsam men juda charchadim. Va endi men natijalarni bilishni intiqlik bilan kutyapman. Agar sizning balingiz 0 dan 15 balgacha bo'lsa,
En küçük narsalarga köproq etibor berishga harakat qiling. Kuzatuv qobiliyatingiz ustida köproq ishlay boshlashingizdan so'ng siz ancha yaxshilanasiz. Agar siz 16'dan 32'gacha bal to'plagan bo'lsangiz, ko'zingiz o'tkir. Ko'proq mashq qilsangiz, qisqa vaqt ichida professionalga aylanasiz. Agar sizda 33'dan 48'gacha to'g'ri javob bo'lgan bo'lsa, unda eng mayda narsalarni ham ko'p harakat qilmasdan aniqlashingiz mumkin. Sizning burgut ko'zingizdan hech narsa qochib qutula olmaydi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, bundan-da qiziqarli videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Xayr, ko'rganda ko'rishguncha sog'u salomat bo'ling. E'tibor markazingiz bir qadam oldinda bo'ladi.